O'sha mahsulot nisbatan. Odamlar yoqmaydi deb ketsa. Qilib berasiz o'shanda. Bor 2 metr tushadi. Velosipeddan. Assalomu alaykum, azizlar. Mana ukalarimiz yig'ilishdan turib to'g'ri shayga kelishibdi. Ice kofelerimiz, ice cocktail, trof ichimliklarimizni ichishdi. Xolis baholarni, fikrlarini olamiz. Haydi, chekadi. Ajoyib bu. Rahmat, maza qildim. Mana shu issiq kunlarda ajoyib bir inson tanasiga rohat baxsh etadigan hamma ichimliklaringni yoqmoqda. Maza qilib salqinlab, boshqalardan xursand, rahmat. Mashinani tavsiya qilamiz. Maza qilib. Ajoyib. Zo'r ekan, gap yo'q. Zo'r muzday ekan, maza qilishibdi. Endi ko'pchilik maqtidagi kamchiligi bo'lsa ham xolisini beraylik. Mana klientlarga to'g'irlab. Ikkinchi kofe ham oldim. Instagramdan ko'rib keldim, haqiqatdan aytilgan Mana shu oshnamiz ko'rsatdi mana. Yo'q. Ketib turasizlar, xudo xohlasa. Rahmat.